Assalomu alaykum, oilasining tinchligi uchun, xonadonining xotirjamligi uchun hamma narsadan voz kechishga tayyor turgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, o'z oilasining shanini hamma narsadan ustun qo'yuvchi aziz yurtdoshlar. Efirda gap chiqdi Talk Show'si. Va biz doimgidek bahs-munozaralarga kirishamiz va Boburxo'ja, men yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Insonni bir hayotini yengillashtirish uchun yaratilgan jamiki narsalar borki, uning uchun zarar keltirmasligi lozim deb hisoblayman shaxsan men o'zim. Men bu fikringizga qo'shilaman. Aynan siz aytayotgan fikrlarga, bilasizmi, telefonni qo'shni men joiz deb topdim. Chindan ham bugun telefon umrimizning bir ajralmas qismiga aylanib qolgan. Usiz hayotimizni tasavvur eta olmaymiz. Va men bugungi mavzuni e'lon qiladigan bo'lsam, telefondagi rasm sabab sharmanda bo'ldim deb nomladik bugungi mavzuni. Aziz yurtdoshlar, biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali aynan ushbu mavzuni bejiz tanlamadik. Demak, bizda ovozli murojaat bor. Aynan mana shu mavzu bo'yicha kelgan. Demak, rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz, ovozli xabarni eshitamiz va ekspertlarimiz bilan birgalikda muhokama qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Ismim Jamol. Yoshim 38-di. Erta uylanganman. 2 farzandim bor. Lekin ayolim bilan arzimagan Telegramdagi rasm sabab ajrashish arafasidaman. Xotinim meni noto'g'ri tushunib, bolalikka birga o'sgan qiz o'rtog'imdan rashk qiladi. Biz Dildora bilan yonma-yon qo'shni bo'lganmiz. Katta bo'lib ham bir-birimiz bilan qalin do'st bo'lib qoldik. U ham turmushga chiqqan. Eri bilan ham do'stmiz. Turmush o'rtog'i bizni to'g'ri tushunadi. Oilaviy bordi, keldi qilamiz, ammo ayolim buni hazm qila olmaydi. Oxiri arzimagan bitta telefondagi rasm sabab janjal ko'tarib, oxiri ajrim bilan tugatmoqchi. Eng qizig'i, o'sha rasmda men, Dildoraning eri, Dildora va hatto bolalarimiz ham bor. O'sha kuni dam olishga boramiz deganimda, ayolim o'zi bormayman, dugonalarim bilan uchrashaman dedi. Men bolalarimni olib ketgan edim. Endi ayolim hammaga Dildora va men o'rtamizda boshqacha munosabat bor deb hammaga gap tarqatib, hatto mahallada ham sharmanda bo'ldim. Dildora va erining oldida o'zimni juda ham noqulay his qilyapman. Qancha tushuntirmay, tushunmayapti. Sud muhlat bergan, lekin bu yog'i nima bo'ladi? Uni men bila olmayapman. Mana ovozli murojaatni eshitdik. Bilasizmi, meni g'ashimga keltirgan narsa Dildora deb shunaqa bir o'ziga xos bir mehr bilan aytayaptilar. Bu insonni turmush o'rtoqlari bo'lsa, men ham rashk qilgan bo'lardim, balki ayollari to'g'ri qilayotgandir. Balkim bo'lishi mumkin. Bilasizmi, hayotda shunday narsalar bo'ladiki, aynan sinfdoshlar bilan yoki bo'lmasam eski qadrdonlar bilan bir paytlar tushilgan suratni ko'rgan oila a'zolari buni to'g'ri qabul qilmasdan, hattoki xuddi qahramonimizga o'xshab ajrim yoqasiga kelib qolganlar soni judayam ko'p desam to'g'riroq bo'lardi. Endi rashk bu bir sevgini orqasidan keluvchi bir rishta deb o'ylayman shaxsan men o'zim, lekin rashk sabab ajrashayotgan oilalarga bir yana bir kara barchasini o'tirib muhokama qilib, eng muhimi gaplashib olishlarini maslahat qilgan bo'lardim, chunki faqatgina munozaradagina, dialogdagina muammolarga yechim topiladi. To'g'rimi Boburxo'ja? To'g'ri aytasiz. Ayni lahzalarda esa bizga taqdim etilgan ovozli xabar bo'yicha studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlarimizni fikrlari va ularni qahramonimizga ovozli xabarni yo'llagan yurtdoshimizga aytadigan maslahatlari biz uchun ham qiziq. Birgalikda ketma-ketlikda ularga navbatni bersak, ish kattalardan boshlasak. Assalomu alaykum, xush ko'rdik, marhamatingiz bilan. Mikrofonni olib olasiz. Assalomu alaykum. Hozir haqiqatda telefon juda ko'p oilalarni, ko'p yoshlarni, potaqa to'ylarini buzilishiga sabab bo'lyapti.
turmuş nimalari bilan buzilishga oqibatlarga olib kelyapti. Mana o'zim ham rosa ko'p bunaqa voqealarda ko'rganman, uchrashganman. Mana biz qizimizni turmuş qurish arafasida nima deydi, o'sha bitta joyga borib, mehmonga borib, u noqulay vaziyatda bo'lgan har xil rasmlarni olib, kuyov tomonga jo'natib yuborgan. Biroq bugun potoxa bo'layotgan joyda potoxalar buzilib ketgan. Telefonni nima deydi, ongli ravishda ishlatishmaydi-da, ko'p yoshlar ham, yosh kattalar ham kerak bo'lsa o'sha hozir nima maqsadda ko'proq ishlatishyapti? Umid aka, shaxsiy fikringiz qanday? Bekorchilik ko'payib ketgan, hech tushunmayman-da shu. Bo'sh qoldi, shu internetga kirishadi, undan ko'ra kitob o'qisin, yaxshi bilimlarni olishi, o'rganishi o'rniga bir xil g'alamislik niyatida oila buzishga harakat qilishadi. Rashq oqibatlari kelib turibdi, shunaqa oilalar buzilib ketyapti, turmushlar buzilib ketyapti. Yangi turmush qurish arafasida turgan yoshlarni nimasi buzilib ketyapti. Bolalar yetim qolib ketyapti. Shu telefon ham ishonib turish kerak emas-da, bir xil joyda yolg'on informatsiyalar berishyapti-da. Mana o'zimda shunaqa voqea bo'lgan, bu yaqinda turmush qurayotgan qizimizni o'sha nima toqqa chiqishga. Toqqa chiqib yaxshi niyatda sinfdoshlari bilan yurganda uni mahalladagilari ko'rib qolib, voy, bu turmushga chiqayotgan qizning ahvolini qara, bu bilmaydi-ku sinfdoshlari bilan chiqqani. Просто ha-ha hi-hi kulgi bilan endi o'sha yerda yurishganda ko'palida bo'lgan rasmga olib, kuyov tomonga jo'natib yuborgan. Potoxasi buzilib ketdi. Bekorga buzilib ketdi mana shu. Keling endi xuddi shu shunga o'xshash vaziyatlarga qonunimizda qanday choralar bor, Amirullo aka bilan yuzlanmoqchiman. Bilasizmi, kimdir telefonini sotadigan bo'lsa, aynan g'araz niyatli insonlar aynan ushbu telefonni xotirasidagi suratlarni olib tarqatishadi. Bu misol uchun turmushga chiqayotgan qizlarni yoki bo'lmasam turmushga chiqqan qizlarni hayotiga albatta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bunday ishlarni amalga oshirayotgan insonlarga qanday chora va qanday jazolar bor? Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Juda ham bir yaxshi mavzu. Telefon masalasi deganda bu bizni hayotimizga hattoki bir 90% 100% kirib keldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Chunki telefon orqasida mana boyagi qahramonimizning oilalari buzilib ketish arafasida telefon orqali hattoki og'ir jinoyatlar yuz beradi. Nafaqat mana shu tuhmat. Chunki bu narsa tuhmat bo'ladi. Sizning misolingizda. Chunki o'sha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 40-moddasi bor. Ya'ni shu 40-moddasida bila turib yolg'on shaxsni sharmanda qiladigan uydirmalar tarqatish bu tuhmatga kiradi. Chunki ayrim holatlarda holat voqelik aniq bo'lishi mumkin. Bu tuhmat hisoblanmaydi, lekin ma'lum bir mana hozir opamiz yaxshi ta'kidlab o'tdilar. Uzoqdan bir rasmga olib, keyinchalik ularni voqelik, ya'ni bir-birini sevganini yoki boshqa bir holatlarni yolg'ondan, o'zi bilmaydigan ma'lumotlarni qo'yib, u narsani tarqatish albatta bu javobgarlikka olib keladi. Qanday javobgarliklar bor? Javobgarlik bu ma'muriy javobgarlik degan o'sha qonun normasi belgilangan. Agar bu yil davomida 2-chi marta sodir etiladigan bo'lsa, bu jinoyat javobgarligiga sabab bo'ladi, tortilishga sabab bo'ladi. Endi o'z qahramonimizni fikrlariga, u kishini o'sha murojaatlariga yuzlanadigan bo'lsak, bu yerda men ayollar tomonidan qilinayotgan xatti-harakatni men qoralayman. Chunki mana qo'shni mahalla ekan. Bizada bilasizmi, holatni masalan o'sha nikohdan ajrash jarayongacha kelyaptimi? Bu narsani avvalambor ayolning o'zi bilish kerak edi. Chunki bilib turib shu turmush o'rtog'i tanlagan. U biladi o'sha mahallasida o'sha Dildoramu Durdona dedilarmi hozir? Dildora. O'sha yerda yashashni biladi, uni turmush o'rtog'i ham bor. Men o'ylaymanki, uni turmush o'rtog'i ham shunchalik qo'yib qo'ymasa kerak. Ayoli boshqa bir erkak bilan pinxona yurishini yoki boshqa bir ma'noni. Shu sababli bu narsani obdon o'ylash kerak edi, o'rganish kerak. Keyinchalik bu narsani agar xiyonat bo'ladigan bo'lsa, bu fakt bilan aniqlanadigan bo'lsa, bu yerda yana ayolning o'ziga bog'liq. Andisha qilishi mumkin, kechirishi mumkin. Lekin bu narsani sudgacha olib chiqish hozir juda ham ko'payib ketgan. Holat fakt bormi, yo'qmi? Bitta haqorat qildimi yoki xafa bo'ldimi sudga beraman deb chiqaveradi. Hamma biladi bu narsani. Lekin sudlarimiz ham hozir aynan shu nikoh masalasi keladigan bo'lsa juda ham bir qattiq turadi. Chunki sababsiz oilani ajrashtirishga ham sudlar yo'l qo'ymaydi. Ijtimoiy bilan qarshi.
Mana o zaman bir yerde sabah kurmayayım ben. Bularga mana muhlat berilgan, men o'ylaymanki, mana fikrim bo'yicha bu muhlat o'tib bo'lgandan keyin baribir rad qilinadi. Uchini da'vo arizasi, ya'ni ayolni da'vo arizasi rad qilinadi. Chunki rad qilishga asos bor, ya'ni bu yerda hech qanaqa bir fakt bilan aytib o'tilmagan, keltirilmagan, faktlar keltirilmagan. Keltirilgan taqdirda bu gap otdi yoki qanaqadir bir gapirdi, bu narsa u nikohdan ajrashishga olib kelmaydi. Şu sebeple, men o'ylaymanki, şu teletomoshabinlarimizga ham, ayollarimizga ham, erkaklarimizga ham nasihatim yoki maslahatim shuki, bu narsani avvalambor birinchi navbatda oila, or-nomus, erkak bo'lsa erkakning g'ururi bor, ayol bo'lsa ayolning sha'ni, chunki u hozir jar solib erim yurib ketdi boshqa narsa deb aytish mumkin. Lekin u o'ziga isnodku bu narsa, oilani gap ko'chaga chiqyapti. Amaliyotimda bitta fuqaro yonimga keldi, qabulimga keldi. Erkak kishi. Kelib, nima deydi? Bosiq og'irlik bilan, vazminlik bilan aka maslahatingiz kerak deyapti. Xotinimni shunaqa bir rasmlari chiqib qoldi deyapti, lekin men o'ylayman, xotinim yaxshi, lekin baribir erkakka alam qiladi. O'tirib-o'tirib o'sha narsani qanday bilsak bo'ladi? O'tirib yechimlarini aytdim, nimadir qilish kerakligini va nihoyat bu narsa o'sha xuddi oldin bir uni yaxshi ko'rganmi yoki unga sovchi qo'ygan, erisha olmagan bir yigit tomonidan shunaqa narsa bo'lyapti. Chunki u telefon bilan ham SMS yozmayapti, hattoki bitta farzandi bo'lib turib ham haligacha borar ekanki, ering bilan ajrashsang, men seni farzandim bilan qabul qilaman dedi. Balkim bu shunchalik kuchli muhabbatdir, lekin u oila qurgan. Eri bor. Shu holatda uni chiroyli qilib obdan o'rgandik, bir ikki holatlarni olib keldi. Va to'g'ridan to'g'ri bu narsani ayoli bilan keyin gaplashib, ayoli hech qanaqasiga bu hattoki xabardor emasligini ham bildirib o'tdi. Shundan keyin ariza qilib, ichki ishlarga bergandan keyin o'sha bolaga nisbatan ma'muriy javobgarlik belgilandi. Ya'ni shu bilan u ma'muriy javobgarlikka tortildi va shundan keyin qaytib aralashmaydigan bo'ldi. Men o'ylaymanki, bu holatda ham va boshqa holatlarda ham avvalambor bu narsani chuqur o'rganish kerak. Ma'muriy javobgarlik miqdori qancha bo'lishi mumkin? Ma'muriy javobgarlik miqdori 20 vazaviy hisoblash miqdorini 20 baravardan 40 baravargacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Rahmat kattakon ma'lumotlar uchun. Endi shu o'rinda men Boburxo'ja psixologimizga yuzlanmoqchi edim. Hozir bu yerda nafaqat bitta oilaning shani haqida gap ketyapti. Mana bu ayol aynan telefondagi rasmlarini ko'rib, asossiz ravishda rashk qilgani sababli demak, o'sha sinfdoshining ayolini o'rtasida ham bir mojarolar keltirib chiqarishi mumkin. Demak, hozir bu yerda ajrim yoqasi nafaqat uning oilasi, balki ana shu sinfdosh do'stining oilasi ham bir jar yoqasida bo'lishi mumkin. Bunga nima deya olasiz? Mana biz ayollar impulsivmiz, emotsionalmiz. Ko'p hollarda o'ylamay qaror qabul qilamiz, tez qaror qilamiz. Mana shunday vaziyatlarda qanday biz bosiqlikni qo'lga olishimiz mumkin? Bilasizmi? Assalomu alaykum. Juda ham oxira to'g'ri fikr berdingiz. Ayollar juda ham impulsivniymiz. Juda ham, juda ayniqsa erkak borasida rashk juda ham kuchli. Bu yerda men o'yliman, ayolda ham ozgina ayolimizni tushunishimiz kerak. Chunki erkagimiz o'zimiz ham ayol tomonidan e'tibor berdik. U tomonga salgina og'ishga boshlayaptilar-da, qo'shni o'zlarining sinfdoshlariga, uni oilasi bor edi, taklif etdi deyaptilar, agar yaxshilab razm solsak bu ovozli xabarga taklif etdi. Men farzandlarim bilan bordim-ku, ayolim o'zi rad etdi, o'rtoqlar bilan o'tirar ekan. Ana shu taklifni erkagimiz, oilalari mana shu jar yoqasiga bormaguncha taklifni rad etib tursalar bo'lardi-ku. Mana ayolimni vaqtlari yo'q ekan. Misol taklif qiluvchi rahmat, palon vaqtga ko'chirsa bo'ladi. Ular agar shuni rejalashtirgan bo'lsa, ana shu ikkinchi oilani aytaman, Dildorani oilasini. Ular ham bularga unaqa tig'izlik bilan boring endi majburlamasdi-ku demoqchiman-da erkagimizda. Demak, ayb erkakda ham bor demoqchisiz. Ozgina bor. Ha, deb ayolni masalan, ayol keyin yana tushuntiraman. Ayol balkim keling, masalan, ayolni bir ikkita qiz bolani uzatayotganimizda mana bu xarakterlaringni iltimos onangni uyiga tashlab kedi, biz shart qo'yamiz-a.
ayol ham erkagidan iltimos qilgan bo'lishi mumkin. Bir marotaba kelin shu bilan gaplashmay, mana rashkim qo'zg'avadi degan bo'lishi mumkin-da. Mana shu holatga borguncha ayollarimiz ko'p bora. Ularni men endi erkaklarchi ayollarga bosh egisi kelmaydi gunosi bu tabiiy holat-da. Erkaklarni alohida ayollarni alohida ham men gaplashaman-da. Mayli, erizolda aytolmaydigan gapingizni ayting. Ehtimol siz bunaqa yo'l tutmagandirsiz. Desam, Gulnoza opa, boshqacha yo'l bilan ham tushuntirdim. Nima qilib tushunmasinlar deydi-da. Erkaklarimiz bu vaziyatda o'zlarini keyin ommaga chiqqandan keyin o'zlarini oqlashga harakat qilishadi-da. Bunda yana aytibman, ayolimiz mana farzandni, oilani saqlash niyatlari bo'lsa, ehtiyojlari bo'lsa, Amrullo aka aytganlaridek yana ko'proq o'rganishga harakat qiladilar. Masalan, guvohlarni o'sha gaplarga quloq solishga harakat qiladilar deb. O'shandagina oila yutib chiqadi deb o'ylayman. Bunda erkak bo'ldi, ayolim meni sharmanda qildi yoki bo'lmasam sud kecha bordi. Nima bo'pti sud kecha borsiz? Sud mayli qaror chiqarsin, lekin insoniylik fazilati bor-da. Bunda ajrimda sud e'lon qilinganda ham ko'chaga chiqib yarashib ketgan oilalarimiz ham bor-da, bilasizmi? Yuz ko'zini ko'rib, mehri uyg'onib, ayolini qanchalik kuyayotganini ko'rib, erkaklar ham, ayollar ham kechirgan holatlar bor. Demak, erkak bu yerda ayolning vaziyatini tushunish kerak demoqchisiz. Juda ham qattiq erkak kurashish kerak. Oxirgacha mana boya to'g'ri aytdingiz, erkaklarimiz endi bo'yin egish qiyinroqda, aybini tan olish ham erkaklarimizda qiyinroq. Keling shu vaziyatda erkaklarimiz ozgina aybini tan olsin-da, ayolga ozgina yon bosishga harakat qilishsin. Rahmat kattakon fikrlar uchun. Madina, bilasizmi, hozir studiyamizda notarius xodimasi ham tashrif buyurganlar. Keling, ularga bir-ikkita savollar bilan murojaat etsak-da va bugungi mavzuga oid bo'lgan o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ham ega bo'lsak. Marhamat. Ovozli murojaat haqida nima deya olasiz? Ovozli murojaat hozir menimcha jamiyatda eng ko'p tarqalgan muammolardan biri bo'lsa kerak. Bu murojaat qilgan odamni gap so'ziga qaraganda, hozir bu yerda dominant erkak kishi emas, ayol kishi, chunki u endi masalani chuqur o'rganish kerak. O'sha boshida aytib o'tgandek-ki, ikkalasi er-xotin murosa qilib, munozara qilib, dialog qilib, haqiqatdan ham gap nimadaligini aniqlashtirib olishligi kerak. Ya'ni bu birinchi marta takrorlanmoq, birinchi holatmi yoki bir necha bor takrorlangan holatmi? Bu narsa bo'yicha endi ikkalaligi biron bir murosaga kelib, munozara qilib, gap nimadaligini aniqlab olish kerak. Bu qanaqa rasm? Ochiq rasmmi yoki bir oilaviy rasmmi? Bu yerda detallarga menimcha e'tibor berilishi kerak ko'proq. Madina, hozirgi kunda mana tuzilayotgan nikohlarda mana nikoh shartnomalari tuziladi. Ko'pgina zamonaviy oilalar buning tarafdori. Mana shu shartnomada shu telefon bilan bog'liq bandlar bormi? Hech ko'zingiz tushyaptimi mana shunday holatlarga? Yo, telefon bilan bog'liq bandlar yo'q. Umuman bizani O'zbekiston Respublikasini miqyosda oladigan bo'lsa, nikoh shartnomasi ancha keng qo'l rasmiylashtirilmaydigan shartnoma, chunki bizani mentalitetimizdan sal yiroqroq narsa. Albatta, bu narsani nikoh shartnomasini tuzish uchun biz ko'proq shu huquqiy targ'ibot ishlarini, insonlarda huquqiy madaniyatni oshirishimiz kerak. Masalan, biron bir oila, yangi tuzilayotgan oilani agar misol qilib oladigan bo'lsa, nikoh shartnomasini tuzamiz desa, ikkita taraf ham, ota-onasi ham qanaqasiga, значит, hali yomon niyatlar bor ekan, mulkiy, moddiy, значит, qanaqadir taraflarda muammo bor ekan. Nikohni gumon bilan boshlayapsan deyshadi. Nikoh shartnomasi qonun tomonlama qanday tuziladi? Qonun taraflama, ikki taraflama shartnoma, ya'ni er-xotinni o'zaro kelishuviga asosan notarial tartibda tuziladi. Albatta, notarial tartibda tuzilgan shartnoma faqat haqiqiy hisoblanadi. Ya'ni masalan, nikohga qadar ham tuzilishi mumkin shartnoma, lekin nikoh fiqhiy organlarida rasmiylashtirilgandan keyin kuchga kiradi. Qanday bandlari bor? Bir ikkitasini bizga aytib o'ting, Madina opa. Asosan mulkiy, moddiy majburiyat va huquqlar ular u yerda belgilanadi er-xotinni. Ya'ni ular o'rtasida nikoh shartnoma o'zi individual shartnoma. Har bitta oilaniki har xil bo'lishi mumkin. Masalan, bitta bandini oladigan bo'lsak, er-xotinni biriga meros yoki hadya tariqasida o'tgan mulk
yoki nikohga qadar olingan mulk uni mulki hisoblanadi. O'zi qonun bo'yicha ham. Undan tashqari, masalan, er-xotin nikoh davomida orttirilgan mulk bo'lsa, agar biron-bir kvartirani oladigan bo'lsa, shu kvartira kimning nomiga rasmiylashtirilgan bo'lsa, shu odamni respirejeniyasida qoladi va u odam ixtiyorida qoladi. U odam ikkinchi taraf turmush o'rtog'ini roziligisiz ham tasarruf eta oladi, sota oladi, hadiya qila oladi. Demak, shu kabi bandlar mavjud. Shu kabi nikoh shartnomasi. Rahmat kattakon ma'lumotlar uchun. Endi men mahalladan tashrif buyurgan faollardan biri Mahbusa sizga yuzlanmoqchi edim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum avvalambor. Hozirgi kunda meni nazarimda telefon sabab oilalari ajrim yoqasiga kelib qolgan, jar yoqasiga kelib qolgan, nima deydi, oilalar ko'p bo'lsa kerak, bu global muammoga aylanib boryapti. Mahfuza opa, fikrimga qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Avvalambor oilada ishonch bo'lishi kerak. Endi bu kamzani ovozli yozuvga hozir men qaratadigan bo'lsak, nimamsi? Bu birinchi marta bo'lmaganda shunchalik ommaga chiqib ketdiki, bu davom etib kelgan. O'sha rasmni qo'yishdan maqsad bo'lganda nimadir? Yolg'iz o'zini qo'ya olmagan, ikki kishini qo'ya olmagan, oilaviy deb aytibdilar, oila bilan tushdi, lekin qandaydir maqsad bo'lganda. Ayol kishi ko'pincha bolalar bilan mashg'ul bo'ladi, uyda o'tiradi. Rashk yomon narsa. Agar shu ukamiz mashi ayollarini rashk qilishi boshlanganda oldini olib kelish mumkin edi. Gaplashish kerak edi sharoitda. Demak, siz asosiy erkak deb o'ylayapsiz? Albatta, erkak kishi. Erkak kishi ko'chaniki deymiz, ayol kishi uyda o'tiradi. Uy yumushlari, bolalar, maktabi, bog'chasi ayollarga oson emas. Lekin erkak kishi shu rasm qo'yishdan maqsad nima bo'lgan? Olib tashlasin shuni. Xato qilibman, noto'g'ri qo'yibman deb tushuntirish mumkin edi-ku. O'zi umuman olganda yosh oila quradigan kelin-kuyovlar yoki bo'lmasam oilali turmush o'rtog'i bor insonlar telefonda suratga tushish kerakmi, nima deb o'ylaysiz? Men noto'g'ri deb o'ylayman. Noto'g'ri deb o'ylayman. Yosh qizlarimiz ham qo'yishadi har xil rasm, qanday rasm qo'yishga ham bog'liq. Maqsad bo'ladi-yu insonda. Rasm qo'yishdan nimadir maqsad bo'ladi. Mana shu hozir men opamiz aytib o'tdilar, o'sha fotihasi bo'lgan qiz toqqa chiqib rasmga tushibdi sinfdoshlar bilan. Bizan o'zbeklarimizga fotiha bo'lgandan keyin qizni imkon qadar saqlashadi. Ko'chaga xuda behudaga chiqazishmaydi. Shu narsalarga ham ahamiyat bersak, menimcha bunaqa oilalar hali barpo bo'lmagan oila buzilib ketmaydi. Mahfuza opa, uzr so'raymiz. Aistel tomoshabinlar, biz jonli efirdamiz. Mana bu yerni biz bugungi qahramonimizga olib qo'ygandik, ba'zi sabablarga ko'ra ushlanib qoldilar. Assalomu alaykum, marhamat, keling. Qahramonimiz ayni lahzalarda sizning yoningizga tashrif buyurdilar va aynan bugungi mavzuga aloqador monand bo'lgan muammolar bor. Ulardan hozir birgalikda vaziyat qanday bo'lganligini, ularni studiyamizga yetaklab kelgan asosiy sabab nima ekanligini o'zlaridan bilib olamiz. Xush kelibsiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimalar bo'lyapti? Marhamat, o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men Ergashova Dilfuza. Qanday muammo bilan keldingiz? Bu yerga kelishimdan maqsad men to'yim bo'lish kerak edi. Hayajondalar, biroz tushunishga harakat qilamiz va iltimos qilamiz, birozgina dadilroq gapirsangiz imkon bo'lsa. Marhamat. Bu yerga kelishimdan maqsad men boshimga tushgan bir musibat tufayli shu yerdaman. To'yim bo'lish kerak edi mana. To'yim yaqin edi. Sinfdoshlarim bilan o'qishdagi kursdoshlar, sinfdoshlarim bilan ularga taklifnoma berishga borgandim. Ko'rishib, gaplashmoqchi edik. Keyin rasmga tushmoqchi edik. Bitta rasm tufayli hayotim barbod bo'lib ketgani. Endi rasmni ham rasmdan farqi bo'ladi. Qanday rakursdagi rasm bo'lgan? Qayerda tushgansiz? Kimlar bilan tushgansiz? Oydinlik kiritib o'ting. Sinfdosh qizlar, sinfdosh bolalarida. Taklifnoma bergani borgandim ularga to'yimga borish uchun. Biz uni tushundik. Qayerda rasmga tushgandingiz? Aylanishga chiqqandik. Aylanishda xiyobonda rasmga tushib. Bu rasmda ko'pchilik bo'lganmi yoki bo'lmasam siz bilan yana bir qandaydir sinfdoshingiz ishtirok etib qolgan? Yo'q, ko'pchilik bo'lgan. Hammamiz bo'lganmiz. Sizga uylanmoqchi bo'lgan yigitni rashkini keltirgansiz. Asosiy sabab nima? Sizga nimadan ro'ka chiqib ko'rsatganlar? Siz bu rasmlarni ijtimoiy tarmoqqa joylagansiz, yanglishmasam. Yo'q.
Qayerdan ko'rib qoldilar bu suratlarni? Bilmadim, o'zining anaqada rasmlarimizni chiqartirdik hammamiz. Bitta-bittadan oldik. Aha. Buni bo'lajak turmush o'rtog'im bilan ham gaplashganman. Borishimni aytgandim, ruxsat bergandilar. Aha. Ular bilan taklifnoma berib to'yimga tushishga borganman. Xiyobonga borishingizni ham aytganmi? Ha, aytgandim. Rasmga tushdik. Tushganimizda qizda oldida, bolla orqada edi. Xo'p. O'shanda bexosdan orqadagi orqamdagi balani sinfdoshimni narsasi yerga tushgan ekan. O'shanda o'sha egilib turgan holatiga rasmga tushib qolgan. Uni bo'lajak turmush o'rtog'im noto'g'ri tushundi. Bitta rasm tufayli to'yda bekor qilib. To'yingizga qancha muddat qolgandi? To'yimizga 15 kun qolgandi. 15 kun ichida shuncha narsa bo'lib ketdi. Bilasizmi Madina, menimcha qahramonimizga uylanmoqchi bo'lgan yigitni niyatlari jiddiy bo'lmagan. Agarda jiddiy bo'lganda arzimas bir sababni deb oilani buzilishigacha olib kelmasdilar, qahramonimizga imkon bo'lgan bergan bo'lardilar. Menimcha kuyov bola chindan ham qandaydir bir kirlik qidirib yurganlar-da, bir mana bir imkon bo'lib qolgan mana shu suratni deb oila parokanda bo'ldi. Endi unga oson, u yana bir kere Fotiha to'yini o'tkazadi va to'yini ham qilaveradi, lekin bularda hozir biz o'zbeklarga xos bo'lgan Fotihasi buzildi degan tamg'a bor bu qizimizda. Xo'sh, qanchalik adolatli qaror qabul qilgan bu yigitimiz? Buningiz bo'l, marhamat. Aylim qahramonimizga savolim bor edi. Mana shu vaziyatda albatta o'z izohlashga harakat qilgansiz. Aytishingiz bo'yicha o'tdi ko'pchilik bo'lgan qizlar ham, o'g'il bolalar ham ana shu egilib qolgan yigitimiz imkon boricha kuyov bolaga, bo'lajak kuyov bolaga chiqishga harakat qildilarmi? Sizga yordam berdilarmi? Ana shu holatda kuyov qanday tarzda javob berdilar? Iltimos shuni. Ular o'sha sinfdoshim bo'lajak turmush o'rtog'imga aytdi, tushuntirdi. Lekin ular tushunmadilar. Tushunmasdan, sirasi yo'q, men bu qizga uylanmayman, dedilar. Ota-onangiz qanday qabul qildi? Ota-onam o'zingizni ayblab qo'yishmadimi? Endi ota-ona baribir farzandini ular ham tushunadi, prosta endi baribir ota-onada sal bo'lsa ham shifoga borishadi ular ham. Lekin men unaqa bo'lishini hech qachon xolamagandim. Bunaqa bitta rasm tufayli hayotim barbod bo'lib ketadi deb hech ham o'ylamaganman. Biz fikr va mulohazalarda davom etamiz, faqat hozir bizda reklama. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi tok shoumiz davom etmoqda. Qahramonimizni hayotlarida ro'y bergan voqeani birgalikda tingladik. Ularni ota-onalari aynan qandaydir ularga ham ishonishgan ham ishonmaganday fikrlarini bildirdilar. Bunday vaziyatlarga duch kelganda otalar qanday qabul qilishadi? Studiyamizda ko'pni ko'rgan mehmonlarimiz, tadbirkorlarimiz, otalarimiz o'tirishibdi. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaziyatga sizlarning fikrlaringiz, marhamat. Assalomu alaykum. Bu qizimizni bunaqa nima bo'lganini men tasavvur qila olmayapman-da. U kuyov bolamiz sal noto'g'ri tushungan. U ilik kuyov bolani nimasi yo'q, uylanish niyati yo'q. Nimaga deganga bu qizimiz bir bola bilan chiqqan yo'q, o'rtoq bilan chiqqan yo'q. Qizlar bilan, sinfdoshlar bilan, guruhpa bilan qanday qilib rashq qilish mumkin? Men hech sabab ko'rmayapman bu yoqqa. Demak, shunchaki bir sabab qidirib yurgan, u bir sabab. Uylanish niyati yo'q, qanaqadir pirchina topish uchun buni o'ylab topgan. Mana siz keldi deylik, mana shu vaziyat sizning boshingizga tushib turdi. Mana shu suratni oldingizga tashadi kuyov bo'lmoq. Shu sabab ajrashyapman deyapti. Qanday bir fikrlarni bildirgan bo'lardingiz kuyov bolaga? Uylanadigan odam u hozirgi birinchi nimamiz ham xuddi shunday o'tdi, lekin telefonga ishonmang. Telefonga liboy kishi rasmini qo'yish mumkin. Qachonki qo'lingiz bilan borib ko'rib, o'shani ko'z bilan ko'rgandan keyin aytsangiz bo'ladi. Hozir bu yoqda sabab yo'q. Yo'q, to'g'ri aka, bo'ldi, men to'yni to'xtatyapman, mana shu rasm sabab desa sizga. Qanaqa bir reaksiya bildirgan bo'lardingiz shu kuyovga nisbatan? Nimasini ko'zimni oldiga keltirib turibman, men buni ko'tara olmayman. Sabab yo'q bu yoqda. Yana bir mehmonimiz, tadbirkor yurtdoshimiz sizyamizda o'tiribdilar. Siz qizning otasi bo'lganingizda qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Men qizni otasini o'rnida bo'lishi bunaqa anaqada tasavvur ham qila olmasdim, xohlamasdim, bu anaqaga tusha olmasdim hamma. O'zimni xarakterimdan chiqib kelganda. Endi turmush qurayotgan inson u yigitni ham to'g'ri tushunish kerak. Nagaki u yigitni yaxshi niyati bilan yangi bir daftarni olib o'z hayotini boshlab yozmoqchi. To'g'rimi? Bu yerda boshlanishidan bunaqa neprijatni chiqadigan bo'lsa unda uni ham ko'yini xira bo'lib qolgan. Qaysi bir ishda dilxiralikni ko'ryapsiz? Nima noto'g'ri ish qilganlar bular?
Misol uchun bizani yoshligimizdan bilardikki qizlarni unashtirildi, to'g'rimi? Potaqa qilindi. Potaqa qilingandan keyin qizlar daje otasidan azgina bekinibro yurardi. Ropa-ropa chiqmagan oldingi qizlarimiz, to'g'rimi? Sal-sal o'zini chetga olib yurgan. Endi potaqa qilinibdi, boshqa qilinibdi. Qizimiz ushatga avvalo chiqishini o'zi noto'g'ri. Lekin kuyov boladan so'ragan ekanlar. Borsam maylimi deb taklifnoma berib kelaman. Ularning fikrlaricha 15 kun qolgan, 15 kundan keyin to'y bo'ladigan kelinchakni haqiqatan ham sinfdoshlari bilan xiyobonlarda uchrashishi bu noto'g'ri narsa-da. Aqlini o'zini aqlini ishlatish kerak. Nega u qarshilik bildirmagan? Men istamayapman, borma desalar bo'ladi. Qiz bola ham aqlli bo'lish, qiz bola ziyriroq bo'lish kerak erkak kishidan ko'ra. Erkak kishi sho'xroq, har xil palajeniga tushishi mumkin. Ayol kishi o'zini fikri bilan yaxshi o'ylab turib, hayotni boshlamasa dalnishi nima bo'ladi? Degan fikr kelgan yigitni kallasiga. Men qizlarimizga aytgan bo'lardim, hammasiga ham mana shunaqadan foydalanib turib, sal og'irroq oldindan qilinayotgan ishni o'ylab. Insonni bitta daraxt deb oladigan bo'lsa, har bitta noto'g'ri qadam ildiziga bolta uryapti o'zini o'zi. Ildiziga bolta urilgan daraxt hech qachon ko'karmaydi, to'g'ri? O'shaning uchun bir narsani qilishdan oldin chuqur o'ylab, ota-ona bilan ozgina maslahatlashish kerak. Ota, misol uchun menga kelib, qizim, ota, men tog'ga chiqmoqchiman, o'rtoqlarim bilan ikki dunyoda men ruxsat bermasdi. Ertaga to'ying bo'lay deb turibdi. Demak, bu yerda qizni ota-onasida ham ayb bor deysiz. Haliga yana bir yigitimiz anaqasi Dildora deydilarmi, kim deb? Dildora. Ularga qaytib keladigan bo'lsa, rishq bor narsa, kerak narsa. Miqdorida u ham. Ja oshirish emas. Lekin qarang, shuni bilib turibdi, mayli, ayoliga neprijatni bo'yapti mana shu narsa. Bu ayoli yoqmayapti-da. İkinci ayol var işte Dildora. Eğer dost bulsa rastan ha. Onun yerine rashqi yo'lmaz günce bu seyir. Sana ayolı rashq qilyapti. Nasıl nimadir orada bor ki rashq qilyapti. Kelib chetga o'tinglar ozgina qo'y bu. Dost bo'lsa ham uni oilasini tinchini ko'zlagan. Biz o'zimiz chetroq olaylik deyish kerak. To'g'rimi? Rahmat fikrlaringiz uchun. Hozirgi vaziyatga qaytadigan bo'lsak, birinchi temamizga xo'p o mahallaga borib murojaat qilgandan keyin mahalla vakili, mahalla raisi, mahalla faoli, jin sovetimiz qo'ygan. Hech qachon erkaklarga yo'q. Jin sovet hamma joyda bor. Xo'p, jin sovetimiz borib shu oilani o'rganmadimi? O'rgangandan keyin nima uchun sudga oshirildi? U oddigina holatku, yopsa bo'ladi-ku. Hozir ne to'lga bitta oila, ikkita oila buzilib ketibdi. U yoqdagi farzandchi, ertaga turmush qurishi bor. Uylanishi bor. Mana qizimiz ham o'sha kepkalarda turibdi-la, maskalarda primerni. Hozir buni elchiga qo'rqib turibdilar. Endi boshqa yigitimiz ko'rsa, "Ey, mana u qaytgan qizi" deydi. To'g'ri. Sabab yo'q. Lekin ana o'sha birinchi oila mahalla tinchitib biladi. Mahalla nima uchun ruxsat berib, ujun sudga oshirgan? Demak, mahalla ishlamagan. Ishlamagan mahalla. Ishlamagan. Nima qilib turibdi mahalla raisi, yordamchisi, jin sovetimiz? Nimaga xonadon-xonadon kirib o'shani bitta-bitta holatni o'rganmaydilar? Ish vaqtim tugadi, ishga kelishim kerak, tugatishim kerak. Tushunarli. Rahmat Ixtiyor aka. Yoshlarimiz ham bor. Sanjarbek, marhamat. Bolamlar, assalomu alaykum. Eshitilyapti ovozingiz, marhamat, fikrlaringizni bildiravering. Bu singlimizni xatolari o'g'lim bor. Umuman o'zi ayol kishi tog'larga chiqishi o'zi noto'g'ri umuman. Chunki har bir insonni bir dushmani bo'lganda o'sha dushman o'sha paytdan foydalanadi. Rasmda tarqalgan. Sanjar aka, deylik, mana sizni bo'lajak rafiqangizni mana shunday xiyobonlarga borishini siz istamayapsiz. Nima uchun ochiq aytmagan mana shu yigit? Bormi desalar bo'lardi-ku, to'g'rimi? Endi hammaning fikri har xil bo'lganda o'sha sinash uchun ham yo'q, o'zi umuman nima deydi, ayol kishini faqat qapasga solib o'tirish degan emas, maqsadda emas, buni yaxshi maqsadda yuborgan bo'lishi mumkin, mayli ruxsat bergan bo'lishi. Endi ba'zi bir insonlar undan foydalanishi mumkin-da. O'shaning uchun bu singlimizni ayblashi noto'g'ri deb o'ylayman. Endi o'sha surat asos bo'la oladimi? Yo, asos bo'la olmaydi. Chunki o'rganish kerak, har bitta insonni yomon deyishdan oldin o'rganish kerak. Bu qanaqa holatda bo'lishi mumkin, shuni o'rganish kerak. O'rganmasdan turib xulosa chiqarish katta xatolik deb o'ylayman. Sizningcha oila qurish arafasida turgan yoshlar yoki bo'lmasam oila qurganlarga rashk o'zi kerakmi? Rashk bu sevgimi yoki bo'lmasam ishonchsizlik mi, nima deb o'ylaysiz? Rashk bu yaxshi ko'rgan insonni hamma narsa o'zini yaxshi ko'rganida, baribir rashk qilishi bu insonga berilgan anaqa-da bir
oliy tuyg'u deydi. Rashk iymondandir deyishgan-ku Bobur Xo'ja. Har bir insonda bor, xoh ayol bo'lsin, xoh erkak. Aha. Marhamat, sizning fikrlaringiz? Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi bu qizni o'zida ayib. Chunki nimaga? Har safar ayollarni qoralaysiz. Qani bir asos keltiring, bir ishonarli asos bo'lsin. Mana asos. Misol uchun hozir bo'layotdi, to'g'rimi? Shu bo'lajak turmush o'rtog'imga to'yga o'sha taklif qilishga borganlar. Yo, ruxsat olganman, to'g'rimi? Endi bular misol uchun o'sha bo'lajak turmush o'rtog'larga men dugonalarimga taklif noma berib kelay deganlar. Bu bir. Ikkinchidan qiz bola. To'xtab turing, mana shu yerda aniqlab olaylik. Kimga beraman deb aytgansiz turmush o'rtog'im? Yurtdoshlarimga taklif noma beraman deganman, emin dugonalarimga emas. Umumiy qilib aytgan ekanlar. Yo, taklif nomani to'g'a chiqib beradimi? Toqqa chiqmaganlar-ku, xiyobonga borishgan. Xiyobonga borishgan. Xo'p, bolalar bilan bolalarga nima aloqasi bor buni to'yi? Nimaga bu to'yiga bolalarni yaqinlarini yaxshi niyatda kelin oshiga taklif qilish uchun borganlar. Kelin oshiga? Aha. Kelin oshiga. Bu juda noto'g'ri. Bu juda noto'g'ri. Endi oshga kim borish kerak? Dugonalar bormaydi-ku. A, kelin tarafdan, kelinni kursdoshlari bormaydi, kelinni ota-onasi bor. Qarindoshi bor. Qarindoshi ham boradi, do'stlari ham boradi-ku. Yo'q, yo'q, yo'q. Bularda hamma ayib bularda. Kuyov to'p to'g'ri. Demak, siz aytmoqchisizki, agarda nikoh bo'ladigan bo'lsa, kuyovni do'stlari alohida o'g'il bolalar o'tiradi, kelinni dugonalari, do'stlari deganda faqatgina to'yiga, nikoh kechasiga qizlar tashrif buyurishadi. Shuni nazarda tutmoqdasiz, to'g'rimi? Bunday vaziyatda haqiqatan ham nima sababdan so'raylik o'zlaridan. Sinfdosh bolalar bu uchrashuvga taklifnomani olishga aralashib qolishdi. Ulardan to'yga taklif etish uchun borganmidingiz? Nima bo'lgan? Toyga taklif etish uchun borganman. Demak, yigitlarni ham. Yigitlarni ham. U o'sha mahalladoshlarim, sinfdoshlarim bo'lgan, chetdan sinfdoshlarim bo'lmagan. Nega endi qo'shni bo'lib turib, bitta sinfda o'qib, shuncha yil qanaqa bularni aytmayman. U yomon joyi yo'q-ku, yomon joyi bormi? To'g'ri ko'ngilda taklif etganlar. To'g'ri ko'ngilda haqiqatda o'shada taklif qilganman men. U yomon ko'ngilda, imingni meni 15 kun qolganda to'yim buzilib ketsin deb taklif qilmaganman men ularni. Va bir savolda, kuyov bola bilarmidilar siz o'g'il bola sinfdoshlaringizni ham taklif etayotganingizni? Bilardilar. Hammasini e'tiborganman. Qanaqa qilib men ularga yolg'on gapiraman? Ertaga bir oilani, o'sha oila bilan, o'sha inson bilan bir yostiqqa bosh qo'yib yashaydigan o'sha insonim-ku. Yolg'on gapirib, "Emin, faqat qizlar bilan boraman" demaganman. O'g'il bola sinfdoshlarim ham bo'ladi deganman. Aytgansiz. Deganman. Qahramonimizni hozir men to'ldirmoqchi edim. Hozir bizning jamiyatimizda ahamiyat beraylik, yoshlarimiz juda ham dolzarb. Bu yerda qizlar alohida uchrashsin, o'g'il bolalar alohida degan joyimiz yo'q. Nechchi marotaba qaytardilar qahramonimiz, kursdoshlarim, sinfdoshlarim deyaptilar. Demak, bular do'stligi abadiy. Masalan, mana shu sinfdoshlarimizdan neftchibaza direktori, yurist degan keyingi holatlarda ham oilada muammo bo'lganda bir-biriga uchrashuvlar bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bu joyda yana qaytaraman, kuyovimizni o'zlarini ham alohida o'rganishimiz kerak. Ehtimol bu sizdan boya reklama payt so'radim men qahramonimizdan, siz sovchi orqalimi yoki bir-biringizni tanishib, ancha gaplashib, yo'q, sovchi orqali dedilar. Ehtimol ularni oilalarida bu qahramonimizni bo'lajak kuyovlarini o'zlarini yaxshi ko'rgan qizlar bo'lgandir. Ehtimol bu qizga tasodif yoki bir nima bilan uylanayotgan bo'lishlari mumkinki, bu bolaga qo'l kelib qoldi bu rasm. Ota-onaning ixtiyori bilan bo'lyapti. Ixtiyori bilan bo'lganki, bu rasm bu bolaga qo'l kelib qoldi. Keling, o'zlardan so'raylik, o'zlardan so'raylik. Sevishib turmush qurayotganmi dengiz yoki sovchilik orqasidanmi? Sovchilik orqasidan. Ko'rdingiz, sovchilik orqali bo'lgan. Bu rasm qo'l kelib qolgan. Men chunki aytaman, yaqinda o'zim boshimdan o'tdi, yaqindagina bo'ldi. Kun jazirama kunda Chorsu bozorimizga o'z avtomobilimni parkovka, avtoturargohga qo'ydim. Kirib ketdim, issiq jaziramada kalit har doim o'ng cho'nchagimga solib yuraman. Sumkamda yugurib chiqdim, bozor qilib chiqdim deb. Shunday chiqsam, mani avtomobilim, mani avtomobilim o't olib turibdi-da, ichida rulda yigit o'tiribdi. Yosh yigit, o'g'lim teng yigit, deb bu yigit. Yosh yigit, endi tasavvur qiling, issiqda yugurib chiqqanman. U konditsioner yoqib, endi o't oldirmoqchi-da mani avtomobilim-ku. Yugurib borib, do'at boshidan o'g'lab ketishdi. To'xta, to'xta deb baqirib olma u bolaga-da. U o'g'lim tengi bola. Bola shokdadi,
qotib qoldi. Yonimdagi yaxshi insonlarimiz kelib to'xta deb bolani ushlashdi qo'lida, eshikni ochib. Mana kalitim yo'q, kalitim yo'q. Mani mashinam deyman. Yonimizdagi erkak aytadiki, yashlab qarang. U bola aytadi, mani mashinam, mani avtomobilim. Yana eng bir-biriga taqqoslangan joyichi safpadeniya deymiz. O'sha kuni karantin qoidalariga rioya qilib, har doim men antiseptik vosita, limonni anaqani ochgan edimda, salfetkani ochib qo'yib, mana mani limonni salfetka mani mashinam, chunki mani avtomobilim faqatgina женский duhini men ishlataman de. Ana shu avtomobil женский duhini holatida turibdi. Endi женский bo'lib, endi tushuntiraman. Maqsadga o'tsangiz, Gulnoza. Bu holatda men dotlavonman. G'araz niyatli insonlar ham bordi. Ikkita yosh yigitimiz kelib, sirasi telefonga internetga o'tdi-da. Haligi katta kishi bolani ushlab turibdilar, aytibdilar, "To'xting, telefonga olmang, vaziyatni tushuninglar. Bola bechora o'zini o'qilyapti. Meniki onamlar bozor qilgani kirib ketdilar", deyapti. Men yana u bolaga aytaman, "Onangiz bozor qilgani kirsinlar, nimaga ko'tarish kelsang birlar kirib ketmading? Onangni chaqirdim-man-da. Mani avtomobilim, bola bechora jonxo, hozir chiqadilar, onam chiqadilar. Dokumentni ko'ringlar-chi. Yaqin, men shok holatda bo'lganman. Xayolimda hamma urib avtomobilimni olib qochib ketadi deb o'ylayapman de. Keyin onalari chiqdilar. Haligi yigitga 3 marotaba aytishdi, chetda turgan yigitga. "Omen telefonga qaradingiz. Omen telefonga" deyishdi-da, eshitdim Madina. "Omen" desa u internetga olishda davom etyapti-da u bola. Unga like bosish kerak. Maqsad u mana shu holatda mani ichki holatimni tushunmay, bolani ham tushunmayapti-da u internetga olishda davom etyapti. Onalari chiqib, "O'zingizni bosib oling, mana dokument, mana avtomobilim, bu o'g'lim to'yimizga 2 haftagina qoluvdi. Ayollarning latta puttasi tugamaydi-yu bular. A nimaga o'g'lingiz kirib ketmadi desam, ayollar latta puttasi tugamaydi-ku, 2 dona shu latta yetmagan edi, ro'mol olib chiqaman deb kirib ketdim", dedilar. Haqiqatdan qarasam, o'rtadagi bittagina raqam boshqa ekan. Mashinani yasatilishi ham mandekadi. Men o'sha shok holatda bo'lganman. Ming bora uzr, juda yig'ladim, bolaga achindim, onaga achindim. Tuhmat qildim-ku men. Keyin men darvo etdim. Shu bola o'sha yerga qochib ketdi. Iltimos tutinglar, telefonni olinglar, internetga tarqatmasin dedim-da. Chunki men tuhmat qilib qo'yibman-ku, to'yiga 2 haftagina qoldi-da hali. Va mana shu video agarda ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketganda, iltimos qilaman hozir, agar tarqalib ketgan bo'lsa, iltimos qilaman, o'chiring, g'araz niyatingizda like bosib siz minglab o'zingizga nima yig'ishingiz mumkin, lekin bolani holatichi, mani holatimchi, tushuning, bu farzandim tengi bola. Endi qarang, shunda o'sha ota-onaga, onaga hamda farzandga aytdim-da, mani telefonim bor, mana mana shu qiz tomon agar aynib qolsa mani chaqiring, men guvohman. Men o'zim aybimni bo'ynimga olaman. Men noto'g'ri berdim, chunki bitta raqamga adashganman, deb ham shu holatda bo'lgan. Demak, mana bularni vaziyatlariga mos kelgan hozir o'zlari ham bilmayaptilar rasmni kuyov bolani qo'llariga qanday yetib borganligini. Aynan siz hech surishtirib ko'rmadingizmi? Surat bo'lajak turmush o'rtog'ingizning qo'llariga qanday yetib bordi? Va xuddi shunga o'xshab, balkim haligi insonni ham vijdoni qiynalayotgandir, o'zini oqlashga harakat qilayotgandir, balkim tangani boshqa tarafdan bordi. Vijdoni qiynalishiga ishonish qiyin. Marhamat, qani nima deysiz? Hech uni so'rab surishtirmadim. Nega tegiga yetmadingiz shu narsani? Chunki men so'raganimda men o'zim ko'rdim, dedilar. Balki kuyov bola orqangizdan yurgandir shu kuni, siz o'zingiz sezmagandirsiz. Yo'q, sezmadim men, chunki ular ishlaydilar, men ishda bo'laman, mayli borib kelaver. Siz shunchaki gap kelishgansiz, men ishdayman, ishda bo'laman degan gap. Lekin ular surat bilan faktni keltiryaptilar. Agarda bu quruq gap bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, bu voqea bo'lganiga qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi shu suratni? Fotoha buzilganiga qancha bo'ldi? Fotoha buzilganiga 2 oy bo'ldi. 2 oy. Hozirgi kunda kuyov uylanishga harakat qilyaptimi, uylanganmi, hech surishtirib ko'rmadingizmi? Yo'q. Chunki ular meni aybsiz aybdor qilib qo'ydilar. Meni uylanmoqchi bo'ldilar, mana shuncha sovchi yubordilar. Nega endi ishonmadilar? Ishonmasliklarining sababi nimada? Men aytdim, men hech ham yomon ish qilganim yo'q-da. Yomon ish qilganim taqdirimda ham bitta surat, u egilib turgan holatdagi surat menga tegmagan. To'g'ri, bitta aybim men. Ota-onalar ko'rishdimi mana shu muammo ko'tarilgandan so'ng? Ko'rishdi. Ota-onalar uchrashib gaplashishdimi? Gaplashdi, lekin nima qaror edi shu? Bo'lajak qaynota-qaynonam yo'q. Men bunaqa kelin qilmayman deb gapirdilar. Menga bunaqa kelin kerak emas dedilar. Ana qizim, to'g'ri. Gapirsam maylimi? Marhamat. Mana hozir agar shu situatsiyaga qaraydigan bo'lsak,
kızım bize resmi ko'rmaganmizmi, qanaqa holatda rostdan mana masalan qizlar oldinda turib, erkaklar orqada turib rasmga tushgan bo'lsa, unda egilib qolgan bo'lsa, qanchalik bu endi yaqin bo'lgan, uni ko'rishimiz kerak-da. Birinchi bu. Agar kuyov bolamiz hozirdan shunaqa radikalni mana kesib tashlayotgan bo'lsalar, balkim siz xursan bo'ling bu holatga. Yaxshilikka bo'lgan. Yaxshilikkadir. Chunki masalan, sizlar bir-biringlar bilan bir-birilan xarakterilan bilmaysizlar. Bizda asosan turmush qanaqa quriladi, to'g'ri, kattalarni rozi-rizoligi bilan. Bu juda ham yaxshi narsa, lekin keyin mana mana shunaqa mayda-chuyda, juda ham mayda situatsiya deb bu. Hozirdan shunga agar sizga buni global qilib mana fotiha buzilgan bo'lsa, keyingi oila qanaqa bo'ladi? O'rtada bolalar tug'ilishi mumkin, bular tirik yetim bo'lishi mumkin masalan. Va yana bir narsa deb aytib, agarda shu kuyov bola shu qadar rashkchi ekan, shu qadar qizg'anar ekan, shu qadar mana shuni ko'chaga yurishlari yoqmas ekan, to'yiga 15 kun qoldi. Nahot shu gaplar aytilmagan uchrashuvlarda, nahotki bu qiz ogohlantirilmagan. Menimcha sizlar kam uchrashgansizlar, bir-biringlarni tushunib yetmagansizlar. Agar siz buni xarakteriga, kuyov bola xarakteriga tushmagansiz, ular sizni xarakteringizga tushmagandirlar. Yoki siz kuyov bola juda bir ashaddiy rashkchi bo'lsa, shu narsani qilishingiz kerak emas, unga yoqmasligini bilib. Endi bularga ham bunaqa savol tug'ilmagandi. O'zi ruxsat berib turibdi. Rashkcha inson avvalo ruxsat berish kerak emas edi. Yoki o'zi bilan birga borish kerak edi. Men bugun sen bilan boraman. Ishdan 1-2 soat ruxsat olaman deyishlar kerak meni nazarimda. Mahfuza opa, fikrlaringiz bor edi, marhamat. Madinaxonning gaplariga qo'shilaman. Avvalo bu ikkita yosh bir-birini hali yaxshi tanib ulgurishmagan. Shunaqa ekan, endi bular ish bo'ldi, mas ketdi. Bularga juda katta dars bo'lish kerak. Oilani xato bilan boshlangan oila bu umr davomida yuziga sop kelinadi. U mustahkam oila bo'lmaydi. Balkin bu yaxshilikkadir. Bundan buyog'iga mana to'yga taklif qilish uchun karantin paytida hammani yig'ish shart emas edi. Telefonga chiqib ketgan, telefonda taklif qilish mumkin edi. O'sha uchrashuvga borib, fotihasi bo'lgan qizman borib, hammani taklif qilishiga men oqlamayman. Balkim telefonda taklif qilsa, sharoitdan kelib chiqib keladigani kelardi. Bu bahona bo'la olmaydi menimcha. Men o'zimdek odam ham oqlamayman. Fotihasi bo'lgan chillaga oqlamaysiz, lekin bo'layotgan to'yni to'xtatib qo'yasizmi? Endi agar chillaga kirgan qiz bu darajada bo'lsa, avvalo oila, ota-ona ruxsat berish kerak emas-ku. Oilada ota-onaga bog'liq bu narsa. Demak, bu vaziyat sizni ham jahlingizni chiqaryapti. Albatta. Men oqlamayman. Bu ishni oqlamayman. Men o'zimdek odam bo'lganda ham farzandim shu to'yga yetib bormadi. Mahfuz, sizning qizlaringiz bormi? Ikkita qizim, uchta o'g'lim bor. Telefon tutishadimi ular? Tutishadi telefon. O'sha sinfdosh, kursdoshlari bilan suratlari bormi? Gaplashishadi. Suratlarini men telefonga qo'yganini ko'rmaganman. Hozir bir qattiq qoralab tashlayapmiz-da, bu qizda asos yo'q-ku. Endi haqiqat achchiq bo'ladi-da, Madinaxon. Haqiqat achchiq. Turmushga butun oila mana hozir barpo bo'ladigan oila yo'q. Bu bularga dars bo'yapti. Bundan keyingi hayotda shu xatoni qilmasliklari kerak. Fotihasi bo'lgan qiz yana qaytarib aytaman, chillaga kirdi. Bizda ham ishlardik, davlat ishlarida chiqamaganmiz. O'sha mehnat ta'tilini olib berishgan, to'yimiz bo'lguncha biz ham mana akam aytganlaridek ota-onalar, akalarimizdan uyalardik. Biror bir bozorga kiyim olish uchun biz uyalardik. O'sha bozorga kiyim ol. Hozir mayli zamon o'zgardi deymizmi, yo odamlar o'zgardimi, hamma narsa ochiqchasiga bo'ladi. Rahmat Mahfuz opa, jonli efirdamiz. Amrol aka, marhamat, sizning fikrlaringiz. Juda xilma-xil fikrlar bo'ldi. Mani o'zi shaxsiy fikrim, singlimiz tomonidan juda noto'g'ri xatti-harakat bo'lgan. Opamiz juda ham ta'kidlab, yaxshi ta'kidlab o'tdilar. O'sha fotihasi o'qilgan bo'lganda bo'ldi, o'zi uyda o'tirish kerak edi. Endi bu kishining o'zida moyilligi bor. Men psixologik nuqtadan nazardan u yigitni ham to'g'ri tushunaman. Amrul aka, uzr so'rayman, moyilligi bor deb nimani nazarda tutyapsiz? Moyilligi bor deganda, agar bular nikoh bo'lib turib, to'yi bo'lgandan keyin ham kelgusidagi hayotlarda yana qanaqadir shunaqa holatda yuz bergan bo'lardi. Chunki bu aksariyat qizlarda bor narsa bu. Mana hozir bu kishi aytdilar, tog'ga borib kelgan, boshqa narsa bizaga ko'p tushadi bunaqa narsa. Ko'p holatda bizaga murojaat kelib tushadi-da. Endi men aytmoqchimanki, fotihang bo'ldi, to'ying bo'lyapti, senga qo'pol bo'lsa ham balo bormi?
uyaqqa bu yerga chiqib ketishga, aylanishga boshqasiga. O'tirish kerak bo'ldi, uyda o'tirish kerak. Chunki o'sha yigit bir tomondan to'g'ri qilgan. U qo'yib beryapti, u ruxsat beryapti. Haqiqatan ham 15 kun to'yiga qolgan qizni qilish kerak bo'lgan, o'rganish kerak bo'lgan va maslahat olish kerak bo'lgan jihatlar juda ham ko'p bo'ladi. Bunday o'sha erkaklar shunday-a, nima uchun juda chuqurlashib ketasizlar? Hattoki bizani o'zimizda kursdoshlarning o'rtasida yig'ilish, yig'in, boshqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, bitta taklifnomani yozamiz, Telegram bilan tarqatamiz yoki bir vakil erkak sınıfdosh bo'ladi yoki ayol bo'lsa ayollarni aytadi, bunisini aytadi. Endi Amrullo aka, uzr, gapingizni bo'lib qo'yman. Hozir bu qahramonimiz shunchalik yurak yutib ko'rsatuvimizga keldilarda va hamma erkaklar, hamma auditoriyadagilar bularga qarata tosh otyapti. Biz hozir bulardan ayb qidirishimiz kerak emas. Yo'q, toshni otmaymiz. Toshni o'zlariga otganlar. Bizning bizlarga kichkina sabab bu. Toshni o'zlariga otganlar. Biz mana bu qahramonimizni qiyofasida biz hozir qaysidir ma'noda televideniyada orqali 5 ta, 10 ta, hatto ki 100 ta oilani biz mana shu jar yoqasidan saqlab qolishimiz mumkin. Bu kishi qurbon bo'lyaptilar. Bu kishiga rahmat, kelib shu narsani aytayaptilar. Balkim bugun bittasi hozir uchrashuvga chiqish kerak edi. Balkim fotihasi bo'lgan qiz hozir o'sha narsadan tiyiladi, hozir qaytadi. To'xta, men boshimda ham shunaqa bo'lishi mumkin deb. Lekin mana u yigitimizga keladigan bo'lsak, uni o'rinda bo'lganimda mana bo'pti, boraverdi yordam. Men ipni arqonni uzoqroq tashab qo'yaman. Qani bu nima qiladi? Boradimi, yo'qmi? Moyilligi bor deganda, bor degandaki yugurib turib chiqib ketish ham bu noo'rin narsa. Opam juda to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Bo'ldi, chillali u. U kimnidir mahramiga kirmoqchi uje. Kirish arafasida turibdi, bo'ldi. Unga bo'ysinadi. O'tir desa o'tiradi, tur desa, hattoki ota-onasi ham unga xo'ja emas. Endi ularni ota-onasini o'zi aralashtirib bu yerda murosaga keltirish u ham aqlga sig'maydi. Chunki bola bilan bu kishining o'rtasidagi munosabat. Ikkalasi xohlamasa, ota-onalar majburlagan bilan ham baribir ertaga to'ydan keyin menda shunaqa bo'lgan. To'ydan keyin 2 kundan keyin boryapti, ariza yozyapti. Ota-ona majburladi, men sen bilan turmush qurdim, lekin meni yaxshi ko'rganim bor deydi. Nima uchun aytding desa, undashmadim, men ularga shunaqa jazo qilaman. Mana moddiy jazo bu to'yga falon so'm sarflandi. Ularga jazo. Haqiqatan ham ota-onasiga jazo qilib berdi o'sha narsani. Ota-onasini jazolayapti bu bola. Chunki u aytganini qizini olib bermayapti. Olib berishmagan. Ota-onalar bir-biri bilan kelishib qo'ygan, aqlashib qo'ygan bir-birini qizini yigitiga uzatish shunaqa nima qilib qo'yishga, maqsad qilib qo'yishgan. Bu to'y bo'ldi, to'y bo'lganda 2 kundan keyin borib, ikkalasi borib, ZAGS borib ariza yozgan. Amrullo aka, rahmat. Umid opa, marhamat, fikrlaringiz bo'lsa. Mani fikrlarim, mana tarbiya uydan yoshlarimizga o'rgatishimiz kerak. Telefonni o'z o'rnida ishlatishsin. G'alamislik niyatida emas. Mana shu rasmlarni bir-biriga tarqatish, birovlarning oilasini buzish bu g'ibatchilik bilan barobar. Bu Allohning oldida ham javob berishadi. O'shaning uchun bu chaqmichaqalikning bitta turi. Bir-birini oilasini buzish, bir-birasini nikohini buzish, unaqa rasmlarni bo'lar bo'lmasga ishlatib, internetga qo'yib yuborish bu yaxshilikka olib kelmaydi. Endi Umid opa, bir savolda sizga, mana siz ham ayol kishisiz. Bular mana ochiqchasiga to'g'ri ko'ngilda o'sha yigitdan ruxsat so'rab borganlar, yigit rozi bo'lgan. Nimaga kerak edi mana shu narsa? Mana sinadim deyishyapti. Sovchilik orqasi. Arqon uzun tashadim deyapti. Sovchilik orqasi kelgan ekan. Balkim haqiqatda alisli aytganidek, nima deydi, o'sha payt poylab turgan, o'zini yoqtirgan qizini ota-onasi olib bermagan bo'lsa, shu bahona bo'lgan. Shunchaki bahona izlagan bu kuyov. Shunaqa bahona izlagan bu kuyov. Bular hali oldinda, hali o'rsada aytadi, to'sta jil sizda o'chishmi. Bitta qizi hozir hayoti bir qurbon bo'layapti-ku hozir. Bir tamg'a bilan qolayaptilar. Boshida qurbon bo'lgani yaxshi, keyinchalik yana hali hayotda qancha rashqlar bo'lishi mumkin oilada. Bu rasm orqali yana gap-so'zlar bo'lib ketsa, to'y bo'lib ketsa ham ertaga yuziga solishi mumkin edi. Oldindan shunaqa bo'lgani balkim yaxshilik. Bajon shularni sinab ko'rib, keyin to'y bo'lmaydi. Hatto 10 yil yashagan oilalarimiz ham bir-biriga ishonmaydi-yu, hali qizimizning hayoti endi boshlanishi, hayotga endi qadam qo'yapti. Hozir norasida bitta bolamizni tars etib oyog'ini sindirib turibmiz. Mayli, onamiz qayerda edilar. Qizim 5 kun qoldi, 10 kun qoldi to'yinga. Uyga o'tir desalar bo'ladi. Mumkin qizimizning bironta akasi yo'q, ukasi yo'q. O'sha priglashenani taklifnomani o'zi tarqatmoqchi bo'lgan o'rtoqlariga. U bolalar nima? U sinfdoshlari, o'rtoqlari mumkin bu qizga yordam berish uchun o'sha taklifnomani o'zi tarqatmoqchi bo'lgan. Bitta rasm bilan uni rashk qilib, to'yni qoldirish chiroyli emas-da. Bizaga emas u. Kuyov to'ramiz ozgina qaytib o'ylab ko'rsinlar.
Mana bu o'rtaga borib qaytadan o'shani tiklash uchun ona otamiz ozni harakat qilib. Bu ishlar shunchaki o'tib ketmaydi-ku, bolaga ham qaysidir bir ishlardan qaytib keladi o'zlariga ham. Kelajakda farzandlari, o'zlarining o'zlari bo'lishi mumkin. Mana yana bitta fikrim balkim bizani ko'rsatib turgan bo'lsa, kiyo bola, balkim fikri o'zgarib qolar. Fikri o'zgaradi, u telefon bilan bo'lib ketki turmushga chiqmay maslahat. U telefon bilan hal bo'lmaydi. Birinchidan ishonish kerak. Chunki ularni yaxshi ko'rganim, eshitdim. Bitta qiz bilan yurgan, gaplashib yurgan hozir ham daji bor. Hozir ham daji bitta qiz bilan gaplashib yuradi. Demak, bor. Men o'sha insonga qanaqa qilib turmushga chiqaman? Yo'q, turmushga chiqmang u yigitga. Yaxshilikka bo'lgan hammasi. Yigitni ota-onasi o'zini qarorini qabul qilmagan-da. Hozir bizda qiz jonli efirdamiz, vaqtlarimiz chegaralangan. Azizlar, biz mana shunday muammoli vaziyatni sizlar bilan bugun muhokama qildik. Aynan hayotda qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar faqatgina yaxshilikka yo'ysak, albatta u kelajakda sizga va yaqinlaringizga naf keltiradi. Telefonlarimizdan faqat yaxshilik yo'lida foydalanaylik. Mana shunday dilni xiradigan, dilni xira qiladigan holatlar bo'lmasin deymiz. Bu gap chiqdi Talk Show'sida, yana ko'rishguncha omon bo'ling. Salomat bo'lingizlar. Hammaga rahmat.